shu kunlarda aholi orasida 14 to'rt yoshgacha bo'lgan bolasi bor oilalarga moddiy yordam va nafaqa berish bo'yicha ko'plab tushunmovchiliklar yuzaga kelyapti bu borada o'zini o'zi boshqarish idoralari vakillari mahalla faollari maslahatchilari tomonidan yetarlicha tushuntirish targ'ibot tadbirlari o'tkazilmayotgani ham sabab bo'lmoqda albatta aslida ijtimoiy himoyaning mazkur shaklidan foydalanishga kimlar haqli bolali oilalarga nafaqa va moddiy yordam pullari kimlarga ajratiladi ushbu savollarga muxbirimiz surayo <laughs> o'tayeva <laughs> <laughs> mutaxassis javob oldi 14 yoshgacha beriladigan nafaqalar hamma oilalar uchunmi aytish joizki ijtimoiy nafaqalar va moddiy yordam tayinlash endilikda inson omilisiz ijtimoiy himoya yagona restri axborot xizmati orqali amalga oshirilmoqda ijtimoiy nafaqa va moddiy yordamlarni <laughs> tayinlanishi uchun fuqarolar tomonidan o'sha ota onasini pasport ma'lumotlari va farzandlarini tug'ilganlik haqidagi guvohnomalari va e, nikoh guvohnomasini taqdim qilishlarini o'zi kifoya qiladi e, bunda o'sha dasturiy ta'minot orqali shu oila a'zolarini jami daromadlari hisoblab olinadi oxirgi uch oylikda olingan jami daromadlari hisoblab olinadi va oilaning har bir a'zosiga bo'lib yuboriladi bunda uch yuz ellik sakkiz ming so'mdan kam bo'ladigan bo'lsa daromadlari bu oilalarga ijtimoiy nafaqalar yoki moddiy yordamlar tayinlab berilishi mumkin bo'ladi bugungi kunda ikki yoshgacha bola parvarish bo'yicha nafaqalar to'rt yuz o'ttiz to'rt ming so'm miqdorida o'n to'rt yoshgacha bola parvarish bo'yicha nafaqalar bitta farzandi bo'lganda bir yuz o'ttiz bir ming so'm ikkita farzandi bo'lsa ikki yuz o'n yetti ming so'm uchta farzandi va undan ortiq farzandlarga ega bo'lsa uch yuz to'rt ming so'm to'lab beriladi rad etish sabablarini ko'rsatib o'tishimiz mumkin rad etilish sabablari o'sha har bir oila a'zosiga belgilangan mezonlarning o'rtacha oylik ish haqi mezonlarining yuqori bo'lishi sababi va o'sha har bir oilada o'n yilgacha muddatda bo'lgan yangi avtotransportga egalik yoki ikkitadan ortiq ko'chmas mulkka ega bo'lgan holatlarda nafaqalar rad etilishi mumkin aytish joizki barcha hujjatlar pensiya jamg'armasi mutaxassisi tomonidan belgilangan tartibda yagona reestr axborot tizimi dasturiga kiritiladi dastur tomonidan avtomatlashtirilgan tarzda idoralararo elektron almashuv asosida ko'rib chiqiladi va 3 kun oralig'ida xabar beriladi rasmiy daromad manbalariga ega bo'lmagan ishsiz oilalar ham nafaqa olish imkoniyatiga egalar faqat ular bu haqda aholi bandligiga ko'maklashish markaziga ish qidiruvchi sifatida murojaat qilgan bo'lishlari lozim suraya o'tayeva asror ibrohimov yoshlar